Ular urushni boshlaganida o'zim ham qo'rqib ketdim. Birdaniga bir-birini yoqasidan olib ketdi. Keyin ovqatimni tupurib yuboray dedim. Ko'zimdan yo'qol. Xo'p bo'ladi. O'lging keldim, itlos. To'g'rirog'i iflos. Iflos? Ha, to'g'ri. Nima bo'lganda ham kattalarning komiksini bu yerda o'qimang. Bu sinf meni yuzimdagi husnbuzarlarimga o'xshaydi. Ular meni qachon yo'q qilishini bilmayman. Eshitishimcha, matematika bo'yicha mamlakat musobaqasida qatnashar ekansan. Savollari qanday bo'ladi? Bizni nazorat testlarga o'xshaydimi? Birlashmalar va kesishmalar bo'yicha savollar ham bo'ladimi? Matematikadan biladigan yagona narsang shu bo'lsa kerak. Aa, sen kimsan, yaramas? Uchrashuvdan kelyapsan, to'g'rimi? Allaqachon uydan chiqib ketganding. Oyi, soat duganamni aytishicha, men darsdan pand yerganman-u, ammo sevgidan yemas ekanman. Ajralishganingda seni ahvolingni ko'raman. Eshitaman. Tabriklaymiz, jin ursin. Siz o'yinimizda boshqa qo'ng'iroq qila ko'rma. Siz ahmoq yaramaslar, joningizdan to'ydingizmi deyman. Ah, jonimni chiqardi. Mana buni menga ber. Ey, bo'ldi-ya. Tinchgina hojatda o'tirishga qo'ysanglarchi. Bo'ldi, chiqinglar.